Assalomu alaykum aziz obunachilar. Ushbu videomizda Sweetcoin dasturi haqida gaplashamiz. Sweetcoin dasturi xuddi mining qilishga o'xshaydi, lekin sal boshqacharoq. Xullas, dasturni telefonimizga o'rnatamiz va dasturni o'rnatganimizdan keyin har kuni u bizi qadamlarimizni hisoblaydi va qadamlarimizga yarasha Sweetcoin tangasini beradi. Tangani Sweetcoinni bir donasini narxi 1 dollar turar ekan. Xullas, bir kunda 1000 qadam yurganimiz uchun bitta Sweetcoin berarkan. 10.000 qadam yurish mumkin, maksimum 10.000 qadamgacha, demak 10 ta Sweetcoin beradi. Bu haqida hozir men dasturga kirib, qanday kiradi, qanday ochadi hammasini ko'rsataman. Va u Sweetcoinni biz PayPal orqali yechib olsak bo'ladi, lekin bitta yomon xabar bor, O'zbekistonda PayPal ishlamaydi. Demak, nima qilsak bo'ladi? Sweetcoin dasturini ichida o'zini magazini bor, internet magazin. U yerdan soat sotib olsak bo'ladi, dron sotib olsak bo'ladi va boshqa mahsulotlar sotib olsak bo'ladi. Endi u mahsulotlarni sotib olganimizdan keyin u O'zbekiston keladimi yoki kelmaydimi, uni video davomida tekshirib ko'ramiz. U yerda internet magazindan narsa sotib olishdan tashqari boshqa narsalar ham bor. Ya'ni xayr ehsonlar qilsak bo'ladi, dunyoviy xayr ehsonlarni amalga oshirsak bo'ladi Sweetcoin orqali. Buni ham video davomida ko'rib chiqamiz. Undan keyin esa auksionlarda qatnashsa bo'ladi. Bitta auksionni ko'rdim, bitta dron qo'yilgan, narxi 799 dollar, lekin auksionda oxirgi narxi belgilagan inson 33 ming necha duram Sweetcoin degan, ya'ni 30 ming dollardan balandga qo'yib yuborgan. Endi uni ham hozir ko'rib chiqamiz. 17 minutdan keyin auksion tugaydi. Kim baland narx bergan bo'lsa, o'shanga dron sotiladi. Dron juda ham zo'r, kameralari bor, ham yo'q ishlaydi, yangi dron auksionga qo'yilgan. Shuna qilib auksionni ham sotib olsa bo'ladi. Ha, aytgancha, agar biz Sweetcoinni do'stimizga taklif qilsak va u bizni ssilkamiz orqali kirsa, bizga 5 ta Sweetcoin berar ekan. Nastroykalarini biror muammolari bo'lsa, xullas, bizi Telegram grupamiz bor. Ana shu yerda kriptovalyutalar, mining qilish, trading va boshqa mavzularda suhbatlashamiz. Ana shu grupaga o'tinglar va biror muammo bo'lsa, o'sha yerda yozinglar, qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Opisaniyada ssilkalari bor. Bo'lmasam, videoni boshlaymiz Sweetcoin dasturidan. Xo'sh, mana Sweetcoin dasturi turibdi. Mana hali ochilmagan daji. Ko'k tumaloqcha turidi ko'rgan bo'lsanglar, ichiga kiramiz. Endi esa sign up with Google bosamiz va bizni Google akkauntimizni chiqaradi va biz akkauntimizga bosib, produjitni bosib kiramiz ichkariga. Ko'rib turganingizdek, Google akkauntga olib kirdi va mana emailim chiqdi. Produjit ismimiz chiqadi, shuni bosamiz. Xo'sh, kirdi va iltimos, nastroykalarni to'liq to'g'rilang demoqchi. Telefonni o'sha sozlamalarini razrishit berishimiz kerak. Keyin Google Fitni ulab olsak bo'ladi. Men Google Fitni ulab olaman. Va shunaqa narsa chiqadi, razrishit beramiz. Google Fitni ulayotganimizda. Xo'sh, endi esa Allow Step Counting bosamiz. Yana razrishit beramiz. Fonovi rejimda ishlash uchun bu. Va mana dasturni ichiga kirdi. Hozir ozgina qotyapti. Tepada yozdi: Start walking now to grow your balance. Yurishni boshlang balansingizni ko'tarish, o'stirish uchun. Xo'sh, got itni bosamiz.
Xo'sh kirdi va uje 16 qadam hisoblagan. Endi esa complete setup ni bosamiz. Pastda oqda turdi ko'rgan bo'lsangiz. Va instructions bo'limiga olib kiradi. Ya'ni nastroykalarini to'g'irlab olishimiz kerak. Va ichkariga kirdi mana. Manage battery settings. Batareykani tam to'g'irlab olsak bo'ladi. Keyin allow auto start. Auto startni yoqamiz. Batareykani kamroq ishlatsin degan narsani yoqib qo'yamiz. Undan keyin esa Sweetcoin'ga qaytib kiramiz. Bo'ldi shu bilan. Hozir men nastroykalarga kiraman. Bosqichma bosqich. Prilojeniyalar bo'limiga kiramiz. Sweetcoin'ni topamiz va uning ichiga kiramiz. Endi esa keyingi nastroykalarni ko'rib chiqamiz. Nimani o'chirish kerak, nimani yoqish kerak. Endi esa avto zapuskni yoqib qo'yamiz. Yana bir marta so'raydi, diqqat. Razrishit beraylikmi? Ha, beramiz. Ta'sir qilishi mumkin telefonga demoqchi-da. Yana Sweetcoin'ga qaytib kiramiz va boshidan kirib ketdi. Aytganimda do'st taklif qilsa 5 ta Sweetcoin beradi, shu bo'limga bosamiz. Va mana hey Asad, invite a companion. This will make them more active and you will get 5 sweet coins when they join. Xullas do'st taklif qilib komanda yarat va 5 ta sweet coin beramiz demoqchi. Orqaga qaytamiz va kunlik bonuslarni olamiz. Mana men bittasini ochdim, ko'rdinglar va reklama kelib chiqadi. Reklamani esa ko'rishimiz kerak. Men bu joyni kesib tashlayman. Va mana 0.4 Sweetcoin berdi. Pastda esa mana magazinini ko'rsatyapti, internet magazin. 100 Sweetcoin mana shu turishi, bu esa premiumi bor Sweetcoinni. Endi esa magazinlar bo'limiga o'tamiz. Mana pastdan o'ng tomonga o'tdim va O'zbekistondanman, shuni confirm qilib qo'yaman. Ya'ni tasdiqlatib qo'yaman. Va tasdiqlandi O'zbekistondan ekanligim. O'zbekiston uchun bor magazinlarni ham ochsa kerak menimcha. Mana mana shunaqa narsalar bor. Netflixga ham voucher olsa bo'ladi, Amazonga voucher olsa bo'ladi, oziq-ovqatlarga voucher olsa bo'lar ekan. Keyin mana tepada donate bo'limiga o'tdim. Mana u yerda reklama Sweetcoin for Gold. Ya'ni yaxshiliklar uchun donat qilish mumkin. Sweetcoin for good deb yozib qo'ygan mana. Mana u yerda qandaydir narsalar o'qib ko'rasizlar. Help children va boshqa narsalar. Mana bu yerda help make water, suv uchun yordam, o'sha Afrikaga menimcha. Sweetcoinni shuna qilib donatga jo'natsa bo'ladi. Undan keyin xo'sh, hozir 5 ta yulduzni bosib qo'yamiz. Отправить. Endi esa cashlog bo'limiga o'tamiz va bizda istoriyalar bo'ladi. Kunlik mana rewards sovg'a, ya'ni 0.40 va yurganimizga berganlari, xullas hammasi shu yerda turadi. Claim bonuses degan yozuvga bosamiz va mana qanday narsa chiqdi. Daily rewards mana claim bonuses. Keyin yana do'st taklif qilsangiz 5 ta Sweetcoin deyapti. Undan keyin bu yerda pastda 2 ta odamchani rasmi turibdi, shu yerga o'tamiz va bu yerda challenge'lar bor, do'stlar taklif qilish bor, ya'ni kimgadir podpisatsiya bosishingiz mumkin, kimdir sizga podpisatsiya bosishi mumkin va siz podpisatsiya bosgan odamga sizni bir kunda qancha yurganingiz ko'rinib turadi, hattoki uniki ham ko'rinib turadi. Challenge'da qatnashib, mana shunday narsalar yoki donatlar qilsa bo'ladi. Mana aprel oyi uchun 250 ming qadam yursanglar, mana shu kolonkani berishar ekan. Challenge 7 kundan keyin boshlanadi, pachti 7.5 kun. Endi bu O'zbekistonga keladimi, kelmaydimi bilmayman, buni sinab ko'rishingiz kerak. Agar meniki ham 250 ming bo'lib qolsa, aprelda mabodo ko'ramiz uni ham videosini chiqaraman. Endi esa orqaga qaytamiz va insights yozuv turibdi, shunga bosamiz. Steps history.
ya'ni qadamlarimizning tarixi. Telefonimiz orqali va smartwatchimiz orqali o'lchaydi. Mana u joyda 20 minutga, har kuni 20 minutga tezligimizni 2 barobar ko'p hisoblaydigan dasturini yoqsak bo'ladi. Mana open bossak, shuni yonadi va biz 20 minut ichida qancha yursak, shuni 2 barobar ko'proq hisoblaydi, menimcha. Keyin yana bir g'alati usuli bor ekan, telefonni likillatsak ham hisoblayverar ekan. Hozir men sizlarga isbotini ko'rsataman, telefonni yoqdan bu yoqqa qimirlataman va qadam ko'payib qoladi, ko'rasizlar. Endi esa insight ustiga bosamiz, ko'ringlar mana. Hozir mana tepada ham hisoblaydi, fonli rejimda. Mana 116 qadam. 77 edi va ozgina qimirlatdim, 116 qadam bo'ldi. Google Fitda ham xuddi shunday hisoblayapti va ko'rib turganingizlarda 005 Sweetcoin berdi va bizda 045 bo'ldi. 044 bo'libdi. Mana 004 beribdi. Hozirgi ozgina yurganimiz uchun. Xo'sh, mana kechga yaqin 1200 qadam bo'ldi, soat 18:14 va Sweetcoinim esa 285 bo'ldi. 3 ta sovg'a berdi. Birinchisida 500 qadam yurganimda, ikkinchisida 1000 qadamni bajarganimda va umumiy hisobda 285 Sweetcoin bor. Kechgacha bemalol 1200 yurib qo'ysa bo'lar ekan, xullas. Mana bu yerda ko'rsatgan daily rewards 3-3, mana uchalasini oldim, 284. Endi esa magazin bo'limiga kirib ko'ramiz. Kelinglar smartwatchni ko'ramiz. Mana u yerdagi mana 5 ta Sweetcoinga deyilgan. Xo'sh, mana ichkariga kirdi. Narxi 5 dollar, ya'ni 5 ta Sweetcoin. Pastda yana ma'lumot bor. 89.99 dollar edi, hozir esa 44.99 dollar. 50% chegirma bilan deyapti. Xullas, buni tushunmadim men, umuman 5 dollarmi yoki 44 dollarmi? Xullas, biz 5 ta Sweetcoin qilamiz, keyin yana video olamiz, undan keyin sizlarga ko'rsatamiz. Ya'ni o'sha soatni olsa bo'ladimi yoki bo'lmaydimi? Videoni ushbu joyini 15 minutdan so'ng olyapman. Mana soat 18:31. Necha orqaroq aytsanglar, 18:14 mi, 15 mi edi. Xullas, mana uji 2159 qadam bo'ldi va ortiqcha yurganimizga ham Sweetcoin berar ekan. Mana uji 337 Sweetcoin bo'ldi. Bir kunda xullas 1000 qadam yurganimizga bitta Sweetcoin berar ekan. Maksimum 10000 qadam yursak bo'lar ekan. Demak, 10000 qadamga 10 ta Sweetcoin bersa kerak. Buni esa ertaga video olib, xuddi shu videoga ulab qo'yaman orqasidan va ko'ramiz, qancha beradi. Xullas, bitta narsa aytib o'tay, bu videoni olish uchun 1-2 kun ketdi, chunki ochganda 1-chi kun edi, 10000 qadam qilganim 2-chi kun bo'ladi. Xullas, 2 kunlik videoni bitta videoga ulab sizlarga ko'rsatayapman. Endi esa keyingi videoga o'tamiz, ya'ni ertangi videoga. Hozir uni ko'rsataman. Do'stlar, ko'rib turibsizlar, mana bugun sana 25-mart va 18:41. Video nariyodagi video 24-mart kuni 18:00 dan keyin olingan. Xullas, mana 13000 qadam yurib qo'ydim. Endi esa Sweetcoinga kiramiz hozir. Mana bu yerda ko'rsatyapti, 13000 qadam, 700 qancha ham xullas. Sweetcoinga kiramiz. Mana kirdi, 13781 qadam. Balansni ko'ringlar, 8:43 Sweetcoin bo'lgan. Aytgancha, kecha men bitta do'stimga taklif qilib 5 Sweetcoin olgan edim, shuni hisobga 8:43 bo'lgan. Ana endi bugungi sovg'alarni olamiz. Mana birinchi sovg'ani oldik. Va hozir reklama chiqadi. Bu yerda raqamni ko'ryapsizlarmi? Randomga o'xshab aylanib turibdi.
Reklama çıkkanda kaysı biri de toxtasa, oşanchi bizge Sweetcoin beradi. İnternet sekin işleydi bilasizlar. O'zbekistonda shuning uchun reklamasi ham qotib qoladi. Xullas alibaba.com reklama qilyapti ekan. Bu joyni men kesib tashiman. Reklamani kesdim va 1.5 Sweetcoin berdi. Endi esa ikkinchi sovg'ani hozir ochamiz. Qaranglar, 993 Sweetcoinim bo'ldi. İkinci sovg'a 500 qadamdan keyin beriladi. Va yana reklama Libertex. Bu yerini ham kesib tashlayman. Ko'rib turganingizda mana random aylanyapti hali ham. 0.7 Sweetcoin berdi. Endi esa 3-chi sovg'ani ochamiz. 3-chi sovg'a 1000 tadan keyin bo'ladi, 1000 qadamdan so'ng. Bu yerda mana bunday kazinoga o'xshagan joyni reklama qiladi. Bunga ishonmanglar, bu kazinoga o'xshagan joy qaruvchi. Trading bilan seriozni shug'ullanmoqchi bo'lsanglar, brokerskiy kompaniya bilan shartnoma tuzinglar va MetaTrader 4 terminaldan foydalaninglar. Bunaqangi Ditsky platformalar aslida hammasi laqatron. 3-chi rewarddan, ya'ni sovg'ani oldik, 0.2 berdi. U va 10.83 Sweetcoin bo'ldi bizda. Mana bu yerda 10.000 qadamdan oshiq yurvordim. Bunga alohida sovg'a bergani yo'q. Mana bitta disable yoqib qo'yamiz. Hozir razrest berish kerak. Xulosa umuman mana bugun o'zida 204 Sweetcoin berdi xolos. Mana shu yerda mana hamma transaksiyalarni ko'rsak bo'ladi bosib. Kecha qancha berilgan, bugun qancha berilgan mana. Xullas qadam yurganda har doim kirib-kirib turish kerak ekan ichkariga. O'shanda qo'shimcha qadamlarga ham Sweetcoin berar ekan. Endi esa insights'ni bir ko'rib qo'yamiz. Qadamlar tarixi kecha 3335, bugun esa 13781. Kecha ozgina yurganimga ham Sweetcoin qo'shib berayotgan edi. Bugun esa 10.000 dan ortiqcha yurdim, hech qanday ortiqcha Sweetcoin qo'shib bermadi hali. Xo'sh, magazinga o'tamiz do'stlar va kelinglar Sweetcoinni hozir bizda bor-ku o'sha 10 ta. Mana bu yerda smartwatch bor, 5 ta Sweetcoin. Shuni sotib olishga harakat qilamiz va men sizlarga hozir Sweetcoinni hamma haqiqatini ochib beraman. Sotib olsa bo'ladimi yoki yo'qmi aytganimdek. Xo'p, smartwatch ichiga kiramiz va mana hamma yo'q yozilgan, o'sha 5 dollar turibdi shipping. Pastda o'sha hali ham 84 dollar edi, 44 dollar qilib beramiz, 50% skidka deyapti. Men buni boshda tushunmagan ekanman, juda ham ko'p odamlar hali ham tushungan yo'q. Ya'ni sotib olsa bo'ladi deb o'ylayapmiz. Aslida bu smartwatchni Sweetcoinga sotib olib bo'lmaydi. Shunchaki 50% li skidka olishimiz mumkin hamma mahsulotga. Ba'zi mahsulotlarga ko'proq skidka, ba'zilarga kamroq skidka olish mumkin. Narxi 89 dollar, biz esa 50% skidka olamiz. Mana qaranglar, bosdim. Va mendan 5 ta Sweetcoinni oladi-da. Keyin menga 50% skidka beradi mana. Men 48 soat ichida, ya'ni batta 11 kun deganmi? 11 kun 15 soat 59 minut. Xullas mana shuncha kunda tezroq qilishim kerak. Mana emailimga ham xabar kelgan. Paroli ham kelgan do'stlar. Mana Mario24 mana shuni men kiritamanda, keyin menga 50% skidka beradi. Keyin 44 dollarga uni sotib olishim mumkin bo'ladi. Visa kartamdan to'lov qilaman. Bitta narsa aytaman do'stlar, menga kerak emas bu, AliExpressdan arzonroqqa sotib olishim mumkin buni. Shuning uchun o'sha kodni sizlarga beraman, Telegram guruhiga tashiman. Bemalol kirib foydalanishingiz mumkin agar kimning kartasida puli bo'lsa. Xullas, sotib olishga kirganimizda mana shunday yozuv chiqadi, ya'ni ehtiyot bo'ling. Denizni sredstvalaringizga deyapti. Menda kripto tab bor. O'shanga ehtiyot bo'ling deyapti. Bitcoinim bor-da uning ichida. Xullas, sayt xavfli demoqchi. Shunga mana o'ylanib turibman, hozir kirish kerakmi yoki kirish kerak emasmi?
agar kirsam rostdan ham xavfli va laxatron bo'ladigan bo'lsa, mana Bitcoin'imi yechib yuborishi mumkin. Nu mayli, Bitcoin'imcha ko'p emas, ozgina xolos. Yo, mayli, orqaga qaytaveraylik, hozir bir yana ko'rib chiqaylik oldin. Lekin ikkinchisi ptichka bo'lib qoldi, bilmadim nega. Uchinchisini bosaylikchi, nima bo'larkin? Enjoy your purchase. 8 full purchase. Muvaffaqiyatli o'tdi deyapti o'zi. Biz hali mahsulotni olganimiz yo'q. Men bosib qo'ydim hamma yo'g'ini. Kuponni kopya qilib oldim bu yoqdan. Xullas, do'stlar, men bitta xursandman yoki xafani bosib qo'yishim kerak ekan. Kelinglar, xafani bosamiz, bizi aldashdi. Tushunmadim, nima bo'ldi hozir endi? Ha, bu yoqda qaranglar, go to website bor ekan, shunga bosamiz, website kiramiz. Ha, yana xuddi shu yozuv. Mayli, produjitni bosamiz, kiramiz. Saytga kirdi, tepada misol rasmdan ko'rsak bo'ladi, keyin tepada buy now turibdi. Hozir sotib olishni bossak bo'larkan. Tran Yago smartwatch, короче, 89.99 dollar. Va ma'lumotlari bir balo. Endi esa bizi haligi discount kartamiz bormidi? Xullas, voucherimiz bor edi. Shu parolni yozadigan joyini topish kerak. Xo'p, batta fikrlar qoldirilganmi? Menimcha hamma 5 yulduz qoldiribdi. Bo'lmasam buy now'ni bosamiz. Xo'sh, mana zagruzka bo'lyapti hozir. Internet sekin ishlaganini hisobiga juda ham sekin. Pastda qaranglar, yana zagruzka ketyapti. Hozir mana shu bo'lsin, keyin yana qatgadir olib kirsa kerak. Yana qayergadir olib kirdi. Card information, express checkout 97 yu 19 dolar bo'lib qoldi. Qaranglar, 89 degandi, 97 dolar bo'lib qoldi negadir. Kelinglar, O'zbekistonni tanlaymiz hozir. O'zbekiston bormikan o'zi? Ha, bor ekan. O'zbekiston tanlab to'ldirib qo'yaveramiz. Email, ism, familiyalar va boshqa narsalarni to'ldirib chiqaman men hozir. Postal code degan joyga o'sha uy manzilimiz tomondagi pochtani kodini yozamiz. Farg'onaniki misol uchun o'sha главный ofisniki 150 100 bo'ladi. Va mana men to'ldirib chiqdim. Bu yerda bitta joyni bo'sh qoldirdim, ko'rgan bo'lsanglar, u manimcha shart emas. Email yozib qo'ydim va continue to shipping'ni bosamiz va yana qayergadir olib kiradi. Manimcha shipping'ga olib kirsa kerak. Va shipping method deyapti, standartni tanlaymiz, 8 dollar qo'shilarkan. Oh, ko'ryapsizlarmi, olib kirgan sari biz narxini oshiryapti bular. Biz o'ylagandikki, boshida Sweetcoin'ga biz mahsulot sotib olsak bo'ladi deb esinglarda bo'lsa, shu varani xom sanabmiz, mahsulot sotib olib bo'lmas ekan, Sweetcoin'ga skidka qilsa bo'larkan, i keyin bu yoqqa saytga kirgan saringiz narxini oshiraverarkan-da bular. Discountga xullas haligi emailimga kelgan parol yozamiz. Hamda PayPal orqali debdimi? Ha, mana vizalar bor ekan. Viza orqali to'laymiz, chunki O'zbekistonda PayPal ishlamaydi. Sweetcoinni PayPalga chiqarib olsa bo'ladi, lekin O'zbekistonda Sweetcoin ishlamaydi. PayPal ishlamaydi. Demak, Sweetcoin ham ishlamaydi to'g'ridan to'g'ri. Demak, O'zbekistonliklar uchun Sweetcoin kerak emas. Ko'rdinglar, Marius 24 ekan. Marius 24 deb yozamiz. Va pastda et tip bir balosi bor ekan, yana 5 foizlimi, 10 foizli pul qo'shilarkan. Hozir nima bo'ldi? Ha, 5 foizli qo'shilib qoldi. Ko'rdinglarmi, 1249 dollar bo'lib qoldi.
borgan sari narxini oshirib borishyapti bular. Video juda ham qiziqarli bo'lyapti o'zim uchun ham, chunki birinchi marta Sweetcoin kirdim, ochdim. Orqaga qaytamizda Marius 24 deb yozamiz. Va mana shunday belgini bosamizda hozir yana sayt qatkadir olib kirib ketsa kerak yoki shu yerda o'zida abnavit bo'ladi. Mana abnavit bo'ldi va 53 dollar do'stlar, mana narxini tushirishdi, 50% skidka qilib berishdi. Juda ham xursandmiz. Lekin AliExpressdan bundan ham arzonga sotib olsak bo'lardi buni hisobotlarni. Ketdi, to'lov qilishga bosamiz yana. Xo'p. Internet juda ham sekin ishlayapti. Mana yana bitta joyga olib kirdi. Va mana oxiri to'lovga kirdik, 53 dollarlik to'lov qiling deyapti. Ism familiyam yozilgan. Visa kartangizni yozing deyapti yoki Mastercard bor. Menda ikkalasi ham bor, lekin ikkalasidan ham pul to'lamayman, chunki menga bu soat kerak emas. Agarda kimgadir kerak bo'lsa, o'sha kodni ishlataveringlar, Marius 24 Telegramga ham tashlab qo'yaman. Xohlovchilar bemalol ishlatsin. Xullas shuna qilib aplatitni bossanglar, keyin Visa kartangizdan pul yechib oladi. Keyin u soatda tushinglarda ko'rasizlar, qaruvchi. Ha, hazillashdim, O'zbekistonga olib kelib berishsa kerak, manzillarni kiritdik-ku. Endi esa keyingi videoni kutinglar. Keyingi videoda men Sweetcoin'ni haqida gapiraman yana. Men shundan keyin 1-2 soatdan keyin qo'yaman bu videodan keyin. O'zbekcha varianti bo'ladi videoni, inglizcha varianti bo'ladi bundan keyingi videoni. Hammaga xayr, sizlarga ham rahmat. Mana videoni oxirigacha ko'rdinglar, yarim soat.